Davlatimiz rahbarining sog'lom turmush tarzini hayotga keng tatbiq etish va ommaviy sportni yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni qabul qilindi. Ushbu farmonda aholi o'rtasida ommaviy sportni rivojlantirish va sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish hamda aholini kunlik yurish va yugurishga targ'ib qilish maqsadida sog'lom turmush tarzi platformasini yaratish kabi vazifalar ham qo'yilgan. Ushbu platforma hayotga tatbiq etilganiga ham ma'lum vaqt o'tdi. Xo'sh, uning yutuqlari va bo'shliqlari nimalarda namoyon bo'lmoqda? Lobar Po'latova mavzuni tahlil qiladi. Salomatligimizni mustahkamlashning eng oson va yoqimli usullaridan biri piyoda yurish ekanligini ko'pchiligimiz bilamiz. Ammo bunga har doim ham rioya etavermaymiz. Xabaringiz bor, shu yilning 1-iyunidan boshlab yurtimizda sog'lom turmush tarzi loyihasi hayotga tatbiq etila boshlandi. Unga ko'ra 18 yoshdan boshlab yurtdoshlarimiz har kuni belgilangan masofa, ya'ni 10 ming qadamni bosib, elektron hamyoniga 3 ming so'm ishlashi mumkin bo'ldi. Masofa ko'paysa, pul miqdori ham oshadi. Piyoda sayr qilib pul ishlashni boshlash uchun esa qo'l telefoniga maxsus ilovani ko'chirib o'rnatish va yagona elektron davlat identifikatsiya tizimidan ro'yxatdan o'tish taqozo etiladi. Ushbu platforma joriy etilganiga 5 oydan ko'proq vaqt o'tdi. Uning dastlabki natijalari haqida bilish uchun Respublika Turizm va Sport vazirligining mutasaddilariga yuzlandik. Sog'lom turmush platformasi iyun oyidan ish boshlagan bo'lsa, hozir kun kelib 600 ming nafardan oshiq yurtdoshlarimizni qamrab olgan. Bu chekka qishloqlardan tortib to Toshkent markazigacha bo'lgan shaxslarni qamrab olgan. Bu sog'lom turmush platformasida ichida nafaqat yurish, balki yurgan odamga pul to'lash ham berilgan. To'g'ri, bir ayrim sabablarga ko'ra bu platformada uzilish paydo bo'ldi. Pul ola olmagan joy vaqti bo'ldi, lekin buni vaqtida ishlar qilib va pullarni joyiga qo'ydik. Mana hozir kunga hisoblaganimizda 18 milliardga yaqin pul mablag'lari berilgan. Va kuni kecha muhtaram prezident tomonidan topshiriqlar bo'ldi. Va bu platformaga yil boshidan 60 milliard pul ajratishni aytib o'tdilar. Buni ahamiyat nimaga? Nafaqat xalqimiz yurgan pul olish, balki xalqimizni sog'lom turmush tarzini tiklash. So'nggi paytlarda tez-tez uzilishlar ro'y berayotgan. Ayni paytda esa butkul yangilanishi kutilayotgan ushbu platformadan yurtdoshlarimiz qanday foydalanishmoqda? Bizlar student, shu uchun bizlar ko'p yuramiz. Lekin pul olmagan biror martaman shu platforma orqali. Mana shu sog'lom turmush platformasidan foydalanganmisiz? Foydalanganman. Natija yaxshi bo'lgan. To'g'risini aytsam, puli noxlamagan chunki oyoq kiyim yiyilib ketadi. Oyoq kiyimi puli chiqmaydi. Ha, siz mablag' kam demoqchisiz. Qancha olgansiz taxminan? 150 ming. Kuniga 13 ming, 14 ming bo'lardi. Nazarimda piyoda yurib titilib ketgan poyafzalimni pulini chiqara olmadim degan bu yigit o'z faol jismoniy harakati bilan muhim boylik, ya'ni salomatligini mustahkamlaganini keyinchalik anglab yetishiga ishonchimiz komil. Piyoda yurib ham qomatini ham salomatligini mustahkamlayotganlar bizning hamkasblarimiz orasida ham ko'pchilikni tashkil etadi. Bu ilovani yoqtirib olganimga 3 oydan oshdi. Ilovani foydalanayotgan paytimda kuniga 3 ming so'mdan beradigan bo'lsa 10 ming qadam uchun men lekin kuniga 18 ming 20 ming qadam kuniga yuraman va o'zim uchun hisoblab chiqqanman, kuniga 3 ming so'mdan pul mablag'ini ishlab topadigan bo'lsam, bir oyda 90 ming so'm pul bo'lar ekan. Bu 90 ming so'm o'zimni telefonimdagi gaplashishga yetadigan summa. Mablag'. Shu mablag' orqali telefon har oy telefonimni to'ldirib boraman. Mana hozirgi kunda ham ko'rishingiz mumkin, telefon mablag'i 117 ming so'm mablag'i bor. Ko'pchilik hamkasblarimiz ham yaxshi bilishadi. Men piyoda juda ham ko'p yuryapman hozirgi kunda. Shu 3-4 oydan beri piyoda ko'p yuryapman. Vaznim o'sha paytda 98-100 kilo atrofida edi. Hozir men 89 kiloga tushganman. Bir-ikki joyda o'qigan edim. Kuniga 10 ming qadam yurgan odam qarilikni sekinlashtirar ekan. Bu ham kechqurun yurishimiz sababi kechqurun uxlashga ham, ertalab uyg'onishga ham juda ham yaxshi foyda bo'yapti. Ming afsuski, shu platformadan ham g'arazli maqsadda foydalanib, o'zi piyoda yurmasa ham, telefonidagi ilovaga turli usullar bilan ta'sir qilib, mo'may daromad topayotganlar ham uchramoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda bu platformaning har xil yo'nalishlari bilan aldab pul topishmoqda, lekin biz chora ko'rganmiz va Ichki ishlar vazirligining hamkorligida bu narsani oldini oldik. Ya'ni bu platforma aldab bo'lmaydi. Sababi platformada insonning yashash manzili, telefon raqami u qayerda yurgani ko'rsatib boradi. Bir ikkita faktdan aytaman, masalan, Chilonzor tumanida bir xonadonga borish ushlashganda u o'zi yurmaydi, lekin uni qandir ventilyatorlar orqali yurg'izib to'xtatgan ma'lum bo'ldi va u
berilgan pullari hozir orqaga qaytarildi. Tegishli chora ko'rildi. Harakatda barakat deyishgan ota-bobolarimiz. Piyoda yurish nafaqat umrimizga umr qo'shadi, balki ham yonimizga ham ko'mak beradi. Shunday ekan, sog'lom turmush tarzi hayotimizning bosh dasturul amali bo'lsin.